Assalomu alaykum aka-ukalar, internetga qiziqib, internet kerak deganlarga qanday narsa, nima narsa deb ko'p savol beryapti. Shuni video qilib tushuntirmoqchiman. Qisqaroq qilishga harakat qilaman. Ko'p joyda bu videoni oxirigacha ko'ra olmasligi mumkin. Tezroq olishga harakat qilaman. Xo'p, mana bu barabalski antenamiz internet uchun, Wi-Fi uchun. Bunda tomga kirishiga ulanadi, kirishani balandiga ikkita kabel keladi. Mana bunda routerga ulanadi. Xo'p, svet o'chganda esa mana bunda power bank telefonni zaryadga to'ldirish batareya bilan quyiladi. Svet o'chganda ham ishlab turish uchun. Mana bular ham Wi-Fi ni antena, Wi-Fi uchun. Bu esa svyazdi, усилитель связь, gaplashish uchun bular. Xo'p, oyiga esa hozir o'zimda megafon sim karta turibdi. Megafon ulab qo'yibman. Oyiga 110 so'm to'layapman abonentga. Hamma qishloqda joyiga qarab, svyaziga qarab sim karta quyiladi. Hozirgi paytda 100 so'm, 110 so'm abonentga to'lanyapti. Xo'p, hozir men sizlarga o'zim ishlatib yurgan Wi-Fi'imni ko'rsataman. 1 yildan beri ishlatyapman. Ko'p joyga ham ustanovka qilganman. Mana hozir ikkinchi telefonimda Wi-Fi ulanib turibdi hozir. Mana YouTube'ga kirib ko'rsatay. Birinchi YouTube'da mana ishlashiga ahamiyat beringizlar. Qotmaydi. Bundan keyin svязь internet muammosidan qutulasizlar mana shuni qo'ygandan keyin. Mana shuni qo'yib biz ham qutuldik. Shu vaqtida yo'q edi shu ham. Hozir mana 1 yildan beri internet вообще muammo emas. Hozir mana qo'yib ham ko'rsataman, qanday ishlaydi, skorosti qanday deganlarga. Hozir mana sim kartamda o'zi bilan bu yerda internet yo'q. Juda sust ishlaydi, lekin через Wi-Fi qo'yganim uchun hozir mana shuni uyimda mana shuni internet ishlab turibdi. Hozir 3 kishi ishlatyapmiz hozir uyda. Ishlashiga ahamiyat qilingizlar. Ishlashi juda yaxshi akalar. Biz joyga ishlaydimi, qanday biz joyga ishlaydimi deganlarga hamma joyga ishlaydi akalar. Juda ko'p qishloqlarga qo'yganman. Mana hozir internet tezligini o'lchab beradigan programma bilan qancha skorostda ishlayotganini hozir ko'rsataman o'zimda uyimda. Bu skachat qilish tezligi bu. Hozir soat abid bo'lyapti. Hozir shu video qilay dedim. Mana shuni o'zim hozir abidda ishlayotgan skorostni ko'rsatyapman. Bittasi mana bu 25:5 bu skachat qilish, bu загрузить, bu video tayyorlash skorosti. Xo'p. Kimga tushunmagan bo'lsa, yana telefon qilib so'rasalaringiz bo'ladi. Men video davomida qo'ldan kelgancha tushuntirishga harakat qildim. Internet muammosidan inshaalloh вообще qutulasizlar. Boshqa urib bo'lmaydi. Bu antenlarga o'xshab, barabalskining o'zini mana kanalni antenlarga o'xshab bu tezda buziladigan narsa emas. Bir qo'ydi, shu so'z qoladi. Internet mana qotib gaplasha olmay WhatsAppda yoki mana bir kino ko'raman deb ko'ra olmayotganlarga mana shu narsadan keyin inshaalloh bu muammo вообще bo'lmaydi. Xohlagan vaqtda mana xohlagan narsalaringizni ko'ra olasizlar. Televizorga ulash iloji bormi desalaringiz, televizorlarda YouTube bo'lsa, parolini urib, mana bu routerda o'zining paroli bo'ladi. Ulangandan keyin, tokka tiqilgandan keyin bu parolda o'zini paroli bor. Shuni qayerga tersalaringiz shu ishlaydi. Qaysi telefonga terasizlar yo televizorga terasizlar. Mana televizorda ham YouTube bo'lsa, mana shuni ishlab beraveradi. Xohlagan narsalaringizni ko'ra olasizlar.